mavzu kelib qoldi da. Bir g'ayridin inson etyapti. Men bola edim. Dadamlar o'sha bolalik paytimda menga bir amaliyotda o'rnak bo'lganlar haligacha shu dadamlarni qilgan ishlardan faxrlanib yuraman deyapti. Dadamlar meni sirkka bordilar. Sirkka borsak kassada tumonat odam ochir turibdi. Bizni oldimizda bir eri xotin to'rtta bolasi bilan navbat kutibdi. Haligi eri xotin xursand, kayfiyati yaxshi. Bolalar viji jag'i jag'i yetmaydi. Hozir sirkka kiramiz, hozir ayiqni ko'ramiz, hozir haligini ko'ramiz, sherni ko'ramiz, uni ko'ramiz deb xursand deydi. Navbati keldi. Boyagi er oilani boshlig'i er shunda kassaga boshini tiqdi-da, birozdan keyin kayfiyati buzilib, avzoyi buzilgan holatda chiqdi, qaytdi. Xotiniga nimadir dedi, xotinining ham kayfiyati buzildi. Boyagi xursand bo'lib turgan bolalardan asar ham qolmadi, xursand, jimgib, g'amgin bo'lib qoldi. Dadamlar shu yerda bir ish qildilar. Boyagi odamni yaqinlariga shunday yopishib bordilar-da, o'zlarini cho'ntaklaridan 20 dollar pulni olib turib, haligi odamni oyog'ini tegi sekin tashadida, "Ey birodar, mana bu bilet izi puli emas, munoboda tushib qopdi-yu, hozir biletni nimaga olasiz?" deb boyagi pulni shunday odamga olib berdi. Haligi odam birdan xursand bo'lib ketdi. Bolalar xursand bo'lib ketdi, chunki boyagi odamni puli biletga yetmaganligi uchun xafa bo'lgan ekan. Shuni sezgan otam deydi, darrov o'shani 20 dollarni berdi. Ular xursand bo'lib kirib ketdi. Dadamlar sekin mana navbatda turgan joyimizdan qo'limdan yetaklab uyga qarab qaytdik. Bilsam, dadamlarning cho'ntaklarida 20 dollardan boshqa pullari yo'q ekan dedilar. Agar men sirkka kirganimda ham o'sha joydagi o'yinlarni ko'rganimda ham bunchalik mazza qilmagan bo'lardim. Tengdoshlariga o'xshab qo'yam yurib, oyijon deb kelib gapirishini xohlayman. Iltimoslardan yordam beringlar. Yarim yo'lda qolib ketmay, musofir yurtda qaytaman. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Yordamingizni ayamanglar. Ertadan boshdagi tomirlari qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli jarohatlar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib, Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, uyam yordam beradi. Inshaalloh, shukrlarga yetib.